Dahshatli zamonda ko'z ochdim ilk bor. Yig'im sezilmadi faryodlar aro, tiriklar o'lardi, o'lik esa xor, ayollar egnida faqat ko'k mato. Zamonki urushning zamoni edi, yomg'irdek yog'ardi yerga qayg'ular, osmonki qora xat osmoni edi, qushlarning o'rniga uchardi ular. Daraxtlar o'lardi odamlar kabi. Daraxtlar o'lardi odamlar kabi, aylanib qo'ndoqqa, yog'och oyoqqa, ochlikdan ko'kargan go'daklar labi mador topolmasdi hatto titroqqa. Jabhaga ortilmay paykalda qolib, muzlagan sholg'omni topgan bolakay o'zini his qilardi sovrinni olib, uyga qaytayotgan baxtli polvonday. Qari qartanglaru qizlar boshida shamol ham ingrardi qamchi tushganda, urushning bujimaygan zung quyoshida go'yo bordek edi bir zaharxanda. Portlagan g'arbdagi qirrali to'zon qumdek tiqilardi sharqdagi ko'zga, barcha bo'ysunardi qul kabi so'zan, urush deb atalgan birgina so'zga. Gar bugun qulmasman xurman yurtimda, gar bugun qulmasman xurman yurtimda, ha lekin sal egilib yashayman qo'shni, tug'ilgan vaqtim deb men bosh purtimda ko'tarib yuraman o'sha urushni. Tug'ilgan vaqtim men bosh purtimda ko'tarib yuraman o'sha urushni.